Bugun 4-sentyabr kuni O'zbekistonda bilimlar kuni. Ushbu sanada barcha ta'lim muassasalari o'quvchilari erta tongdan o'z o'quv maskanlari tomon shoshiladigan kun. 3 oylik katta tanaffusdan so'ng ta'lim muassasalari yangi o'quv yiliga tayyor holda o'quvchilarni kutib oldi. Andijon shahridagi 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bir bo'lsak yagona xalqimiz, birlashsak vatanimiz shiori ostida bo'lib o'tgan 1-qo'ng'iroq tadbirida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Ilhom Fayzullayev ishtirok etdi. Dastlab o'quvchilar va ularning ustozlari ijrosida davlatimiz madhiyasi ijro etilib, ta'til vaqtida turli sport musobaqalari hamda boshqa yo'nalishlarda o'tkazilgan ko'rik-tanlovlarda g'olib va sovrindor bo'lgan o'quvchilarga diplomlar tantanali ravishda topshirildi. Tadbir davomida o'quvchilar tomonidan turli ko'rgazmali chiqishlar, ijro etilgan kuy-navolar, 1-sinfga qadam qo'ygan bolajonlarning hayajonli she'rlari barchaga o'zining maktabga ilk bora tashrif buyurgan onlarini esga solib, ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Shundan so'ng maktab uzra 1-qo'ng'iroq sadolari yangrab, barcha o'quvchilar sinf xonalariga yo'l oldilar. Ziyo maskaniga ilk qadam qo'ygan 1-sinf o'quvchilarga prezident sovg'alari topshirildi. Bolajonlarning prezident sovg'alarini olgan damlardagi quvonchini ta'riflashga so'z ojiz. Mustaqillik darslarida mamlakatimizda mustaqillik yillarida, xususan so'nggi yillarda ijtimoiy, siyosiy, huquqiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy, tashqi siyosat va xavfsizlikni ta'minlash borasida erishilgan yutuqlar, amalga oshirilgan ishlar mazmun mohiyati, ta'limdagi islohotlar, yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan davlat siyosati va boshqa bir qator ko'rsatkichlar hamda erishilayotgan yutuqlar to'g'risida batafsil ma'lumotlar berib o'tildi. Shu fursatdan foydalanib yurtimizdagi barcha umumta'lim maktablari o'quvchilariga boshlangan yangi o'quv yilida ulkan marralarni zabt etishlarini tilab qolamiz.